Tarmoqlarda 18-iyun kuni noma'lum shaxs tomonidan Malibu 2 avtomobili yoqib yuborilgani aks etgan video tarqaldi. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi avtomobilni yoqib yuborgan shaxsni aniqladi. Ma'lum qilinishicha, Toshkent viloyati va poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan hamkorlikda olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida Malibu 2 ni yoqib yuborganlikda gumonlangan va unga aloqador bo'lgan shaxs aniqlandi va ushlandi. Mana uluq ko'rma mashinani. Uluq. Ye uluq. Pulim yo'qlatmoqchimi uluq. Mana yo'qni mashinani alamimni oldim. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasining ma'lum qilishicha fuqaro 18-iyun kuni soat taxminan 4:30 larda Toshkent tumani Fayzobod mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan fermer xo'jaligi dala maydoni yaqinida Lesser Car mas'uliyati cheklangan jamiyat balansidagi 2019-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 2 ni yoqib yuborgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.